hurmatli prezident, hurmatli Shavkat Miromonovich, qishloq xo'jaligi xodimlari, fermer xo'jaliklari, zahmatkash dehqonlar nomidan bugungi tug'ilgan ayyomingiz bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Sizga mustahkam sog'lik, salomatlik, vatanimiz ravnaqi yo'lida charchamasdan mehnat qilyapsiz. Kuch-quvvat tilaymiz. Doim sog' salomat bo'ling, oilangiz bilan tinch bo'ling. Doimo O'zbekiston xalqiga bosh bo'lib yurish Alloh nasib etsin. Siz rahbarligingizda hukumatimiz qishloq xo'jaligi sohasida olib borayotgan yangi islohotlar bizga qanot bo'lmoqda. Yangi texnologiyalar, yangi ilm, yangi investitsiyalar, qishloq xo'jaligiga kiritayotgan sarmoyalar, bizga berilayotgan imtiyozlar, subsidiyalar uchun katta rahmat sizga. Biz shundan ruhlanib, fermer xo'jaliklari paxta va g'alla yetishtirishda yangi texnologiyalarga rioya qilib muvaffaqiyatlarga erishmoqdamiz. Bundan keyin ham doimo sizning g'oyalaringizni, islohotlaringizni qo'llashga va'da beramiz. Doim sog' salomat bo'ling. Mana bu yilgi yilimizda paxtachilikda, g'allachilikda yangi imkoniyatlar yaratib berdingiz. Respublika bo'yicha 300 ming gektar yerda Shinjon uslubida paxta yetishtirilmoqda. Bizning dalalarimizda ham shuni qo'lladik. Yaxshi natijalarga erishmoqdamiz. Alloh nasib qilsa, kuzda yorug' yuz bilan sizni oldingizda topshiriqlaringizni bajarish to'g'risida hisobot berish Alloh nasib etsin. Doim sog' salomat bo'ling, bizga qanot bo'lib yurishga Alloh sizga yor bo'lsin.